yaqinda Vashingtonda o'tgan ko'rgazmada noyob mahsulotlarni tomosha qildik. Noyob mahsulotlarni esa noyob hunarmandlar yaratadi. Ulardan biri xorijda ayollarga kasb o'rgatadi. Hunar bu kuch deydi. Jackie Abrams savat o'qiydi. O'rama usuldan foydalanaman. Savatlarni to'qishda odatda qayta ishlangan xomashyoni qo'llayman. Boshqa savatlarimni paxta, qog'oz va simdan to'qiyman. Shaklan ayollarni eslatadi ba'zilari. Tayyor mahsulotni har xil qilib bezashga urinaman. Masalan, qum sepib bo'yoq tortsa bo'ladi. Usta ayol uchun bular san'at asarlari. Jackie Abrams va 120 dan ziyod boshqa hunarmand Vashingtondagi Smithson ko'rgazmasida ijodini namoyish qilyapti. AQShdagi eng nufuzli tomoshalardan biri bu. Ko'rgazmada yuzlab nodir, kam sonli san'at asarlari bor. Shisha, yog'och, matodan yaratilgan ijodiyot. Kartoshka va suvoqdan ishlangan rang-barang mayda haykalchalar, dioramalarga qarab odamning ko'zi yayraydi. Lekin Abrams uchun bu tomosha ko'p qirrali ijodning bir sahifasi xolos. U 2005-yildan beri Afrikada xotin-qizlar bilan ishlaydi. Qayoqqa qaramang, axlat, chiqindi, tselofan xaltalar yotar edi. Shularning hammasini yig'ib, qayta ishlab, tozalab, savat va boshqa buyumlarni yasashda qo'lladik, deydi usta ayol. Plastik paketlardan ip sifatida foydalanib, qapchiqlar, karmonlar, sumkalar to'qishni o'rgatdim. Bundan tushgan daromad yordamida ayollar oilalarini boqa boshladi. Haqiqiy kasbga aylandi ular uchun. Bu xotin-qizlar endi erlardan iqtisodiy jihatdan mustaqil, oilada ham obro'si o'rni balandroq, o'ziga ishonchi ham ortishi aniq. Jackie Abrams Afrikaga qaytib, ayol hunarmandlar bilan yana ishlash niyatida. Hozircha esa savatlari tomoshabin va xaridor ko'ngliga o'tiradi. Kelasi yili yana Smithson ko'rgazmasiga taklif qilishadi deya umid qilyapti. Vashingtondan Julitabo Nasiba Tohir. Fikr mulohazalaringizni kutib qolamiz. Shu bilan bugungi dasturimizga yakun yasaymiz. E'tiboringiz uchun tashakkur. Kundalik xabarlar va ularning tahlili bilan saytimiz amerikaovozi.com'da, shuningdek, eshitishlarimizda tanishib borishingiz mumkin. Vashingtondan men Navbahor Imomova. Yaxshi dam oling.